Assalomu alaykum. TAO 1 modelimiz jigarrang Crazy Horse rangidan tayyorladik. Bundan oldingi videolarimizda biz qizg'ish jigarrangdan tayyorlaganimiz bor. Sarg'ish jigarrangdan tayyorlaganimiz bor. Bu jigarrangda o'zi Crazy Horse bu ham qizg'ish jigarrangga yaqinroq yuradi ekan bu ham. Bu ham chiroyli rang ekan, juda ham chiroyli. O'zimga yoqdi. O'zimga ham барсетка tikyapman, xudo xohlasa, uni ham profilga qo'yaman. Барсетка emas, anavi sumka tikyapman. Xudo xohlasa uni ham qo'yamiz. Magnitli bu ham, mana ochib ko'rganda va pullar uchun joy, kartalar uchun to'rtta slot bor. Mana pullar ham аккуратный tushadi bunga ham. Yopamiz. Hop, и все. Bo'ldi mana. Oydan-da go'zal, kundan-da go'zal. Ixcham, juda ham ixcham. Juda популярный bo'ldi bu kartmonimiz. Choklarini ahamiyat berasizlar, choklari ручной шов ko'rinayotgan bo'lsa, bunaqa баг i bo'lmaydi umuman. Dona dona qilib tikilib chiqqan hammasi, mashina шов emas. Qo'l mehnati. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar.